Bilasizmi, so'ppayib, menga xiyonat qilib. Yana boshladingmi? Boshlayman-da, bu safar aniq dalillar bilan boshlayman. 18-martda Tinchlik bekatida nima qilyotgandingiz? Tinchlikdami? Tinchlikda tinchlik qidiryotgandim. 16-da soat 5 da Beruniy ko'chasida kim bilan edingiz? Beruniydami? Beruniyda Kozim bilan yuruvdim. Yunusobodda, Amir Temurda, Maksim Gorkiyda, Yakkasaroyda, Chilonzorda Kozim bilanmidingiz? Kuling. Qayerdan bilyapsan? Odam qo'yganmisan orqamdan? Mana Qayerdan buni bilyapsan? ko'ring.